Assalomu alaykum. Ismim Azizullo Temirov. Go dasturlash tili kursining birinchi darsiga xush kelibsiz. Siz bilan bugun playground, paketlar, import export, o'zgaruvchilar va short declaration kabi atamalar bilan tanishamiz. O'rganish sifati oshishi uchun videoni to'xtatib, yozilayotgan kodni o'zingizda sinab, o'zingiz yozishga harakat qilib ko'ring. Bu albatta o'rganishingizga juda katta yordam beradi. İstalgan browserdan Go Playground deb qidiruv beramiz. Nima uchun Go Playground'ni tanlaganimiz sababi Go Playground Go dasturini qabul qiladi, kompilyatsiya qiladi, linklar yaratadi va o'sha linklar orqali siz yozgan Go dasturlash tilida yozgan kodingizni do'stlaringiz bilan muhokama qilishingiz mumkin. Va dastur maxsus maydon ichida ishga tushiriladi. Misol tariqasida birinchi programmamizni, birinchi dasturimizni yozib ko'rsatsam, demak, paketlar birinchi bo'lib boshlasak, paketlar Go'da har bir ishga tushiriladigan dastur main paketi bilan boshlanadi. Ya'ni bunda package main deb kelgan, o'zbekchada tarjimasi main, ya'ni asosiy paket bilan boshlanadi. Undan keyin import kalit so'zi bunda font format, ya'ni format to'plamini anglatadi. Bu paket asosiy satrlarni, qiymatlarni yoki biror narsani formatlash, ularni chop etish uchun ishlatiladi. Demak, yana bir kalit so'z funksiyani anglatadi. Bunda siz yozgan kod function main, ya'ni asosiy funksiya yordamida konsolga chiqariladi. Demak, hozir font yordamida print line, ya'ni qatorni chop etish, print line inglizchadan tarjima qiladigan bo'lsak, qatorni chop etish degan ma'no anglatadi. Va albatta e'tibor berib qarasangiz, qavs ichida agar birorta tekst yozmoqchi bo'lsangiz, albatta qo'sh tirnoqdan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi navbatda format qilib, keyin run tugmasini bossak, bizga Hello Playground degan natija chiqarib berdi. Demak, agar import yana boshqa importlarni ko'rib chiqamiz. Masalan, mes, ya'ni matematika amallarini import qilib, yana bitta font print line yoza olamiz. Demak, bunda sizga qo'sh tirnoq kerak bo'lmaydi. Sonlarni va biror boshqa narsani yozmoqchi bo'lsangiz, qo'sh tirnoq zarur emas. Demak, birinchi bo'lib import qilinganday so'zni o'zi yoziladi. Mes, keyin nuqta, nima import qilishingizga qarab katta harf bilan yozishingiz kerak bo'ladi. Masalan, hozir biz p ni chiqarmoqchi bo'lsak, katta harf bilan birinchi p harfini yozib, keyin i ni yozsak, demak, hozir format qilib ishga tushirishni bossak, bizda birinchi bo'lib Hello Playground so'zi, undan keyingi qatorda esa P ning qiymati chiqishi kerak. Mana boshladi. Mana natijamiz Hello Playground, undan pastda P ning qiymatini chiqarib berdi. Bu, demak, import qilingan paketlar edi. Demak, ularni eksport qilish main funksiya ichida bajarildi. Eksportda mes kalit so'zidan keyin p yozilib eksport qildik. Demak, eksportdan keyin o'zgaruvchilar bilan tanishsak, demak, hozir bizga mes kerak emas. Ha, yana aytgancha
hozir importda qavs ichida funt bilan mes import qilinganda ularni alohida alohida import qilsa ham bo'ladi. Misol tariqasida yozadigan bo'lsak, qavslarni o'chirib funt alohida mes alohida import qilinsa ham dastur ishlaydi. Rahmat. Bunda oson jihati bitta qavs ichida ikkalasini yozsangiz sal osonroq bo'lishi mumkin. Format va demak hozir mesni o'chiramiz. Keling, o'zgaruvchilar bilan tanishamiz. O'zgaruvchilar birinchi navbatda var operatör yordamida, ya'ni ingliz tilida variable o'zgaruvchi ma'nosini anglatadi. Ular var operatörü o'zgaruvchilar ro'yxatini e'lon qilishda ishlatiladi. Ro'yxatdan keyin tur nomi keltiriladi. Masalan, var yoziladi. Keyin xohlagan kalit so'z, masalan, xohlagan o'zgaruvchiga bermoqchi bo'lgan so'zingizni yozasiz. Masalan, A harfini qo'yib, keyin tur nomini keltirishingiz kerak. Bunda integer, string, bool va shu kabi kalit so'zlarni ishlatasiz. Bunda integer agar int qo'ysa, hozir butun sonni ifodalaydi. Ushbu ifoda demak, hozir sizni yana buni konsolga chiqarishga harakat qilaman. Println qavs ochib, demak, ani o'zini, ya'ni mana bu yerda yozgan o'zgaruvchimizni hozir print println funksiyasi yordamida konsolga chiqarishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, 0 qiymat berdi, chunki biz bu yerda o'zgaruvchini yozganimiz bilan unga qiymat bermagan edik. Qiymat bersak, demak, main funksiya ichida qiymat berib ko'ramiz. Bunda a tenglik xohlagan son qiymatni, masalan, 10 sonini kiritdik. Demak, yana buni konsolga chiqarsak, bu yerdagi hozir butun sonimizga 10 qiymat berildi. Var operatori paket yoki funksiya darajasida bo'lishi mumkin. Buning misolida hozir biz yozgan var operatori paket darajasida amal qiladi. Bu degani main funksiya ichida ham unga qiymat berib qiymatini chiqarishimiz mumkin. Agar buni shundoq olib main funksiyani ichiga joylashtirsak, ta'sir doirasi faqat shu main funksiya ichida amal qiladi. Ya'ni agar oldin paket darajasida amal qilgan bo'lsa, boshqa funksiyalarga ham ta'siri o'tgan bo'lsa, hozir esa faqat main funksiya ichida amal qiladi. Mana javobni ko'rishingiz mumkin. Demak, demak, hozir var kalit so'zi yordamida faqat butun son, ya'ni int ko'rinishida yozdik. Bunga birdaniga bir nechta qiymat bersangiz ham bo'ladi. Masalan, A va B birdaniga. Keyin shu joyni o'zida tenglik qo'yib, ikkalasiga ham qiymat berib o'tsangiz bo'ladi. Bunda birinchisini qiymati virgul, ikkinchisini qiymati. Demak, A 1 ga teng, B 2 ga teng bo'ladi. Format qilib yana print qilmoqchi bo'lsangiz, ya'ni chop qilmoqchi bo'lganingizda hozir faqat A'ni belgilab A'ni chop qildik. Bunda faqat 1 chiqardi. Demak, agar A'ni yoniga virgul bilan B'ni yozib yana konsolga chiqarsak,
1 ve 2 sonları çıktı. Bunda fakat bütün sonlar katlaştı. Demek kelin bir orta string, yani harflar yok ki sözlerini ham çıxarıp görəmiz. Xohlagan söz, xohlagan söz bu kalit söz berdi, berdik. Demek va, var, be. Demek söz yazmak için bilsek string kalit sözüden faydalanamız. Keyin ise main funksiyası için de b'ni bir orta sözge tenglashtirib olishimiz kerak. Yani b'ga qiymat beramiz. Bunda albatta qo'shtirnoq ochib ichida sözünü yozishingiz kerak bo'ladi. Masalan, salom dunyo format qilamiz va konsolga chiqarsak undefined a deb yozdi. Ha, demak biz hozirgina a'ni o'chirganimiz uchun print line ichida a qolib ketdi. Bunu ham o'chirib qo'yamiz va b'ni o'zini chop qilamiz. Marhamat, salom dunyo ko'rinishida bizga natija chiqardi. Demak, hozir ko'rganingiz var kalit sözü yordamida o'zgaruvchilarni belgilash edi. Keling short declaration, ya'ni qisqa qiymat berib ko'ramiz. Bunda salom dunyoni var ko'rinishda bergan edik, hozir esa salom dunyoni oddiy qisqa ko'rinishda berib ko'ramiz. Var kalit so'zlarsiz bunda biror so'zdan keyin b dan keyin masalan 2 nuqta va tenglik qo'yib tekstimizni kiritsak bo'ladi. Masalan, yana go deb yozamiz. Hozir ko'rgan narsangiz short declaration deb ataladi. Bunda birorta so'zga siz qiymat beryapsiz. Qiymatingizni noaniqligi sababli print qilganda go dasturlash tili o'zi aniqlab oladi. Masalan, buni o'rniga o'n yozsak ham javobi o'n tarzda chiqadi. Avtomatik tarzda dasturlash tili siz bergan short declaration'dagi short declaration ichidagi qiymatni o'zi aniqlab konsolga chiqaradi. Yana bunda funksiyadan tashqarida har bir operator kalit so'zlari yordamida boshlanishi kerak. Bu nima degani? Demak, biz hozir bergan short declarationimiz funksiyadan tashqarida, ya'ni mana main funksiyadan tashqarida paket bo'yicha amal qilmaydi. Mana non declaration statement outside function body deb berdi. Bunda faqat short declaration funksiya ichida amal qiladi. Demak, var bilan bersak agar, masalan, a string, yana bu yerda funksiya ichida a ga qiymat bersak, masalan, go bo'lsa python deb yozamiz. Python deb yozsak, format qilib run qilsak, printda qo'shish esdan chiqibdi hozir. Bu b ni qiymati bo'lsa, a ni tagida print line a qilsa, hozirgi demak where bilan variable declaration bilan a ni declare qildik. Bunda a ga qiymat berdik main funksiya ichida, ya'ni python so'zini qiymat qilib berdik va chop etish funksiyasidan foydalanib a ni chop etdi. Birinchi navbatda hozir bizga javobda a ni natijada a ni chiqaradi, ya'ni python so'zini. Keyin esa short declaration orqali b ni o'nga tenglab oldik va uni ham chop etdik. Demak, natijani ko'ramiz.
Ko'rib turganingizdek Python so'zidan keyin o'n keldi. Agar biz short declaration'ni funksiya tashqarisida ishlatadigan bo'lsak, bizga error beradi, ya'ni xato. Chunki short declaration faqat funksiya ichida amal qiladi. Bugungi darsimiz öz nihoyasiga yetdi. Kanalimizga obuna bo'ling. Fikr va takliflaringiz bo'lsa, izohlar qismida yozib qoldirishni unutmang.